35-testga e'tiborni qaratamiz. 35-testimizda e'tibor bersak, she offered text qo'yamiz, zamoni past. Me an apple, but I was not hungry. Was not ham pastda. Qornim och emas edi. As'ni tarjimasi sababli, because degani, chunki men lunch qilib olgan edim. Lunch qachon qilgan? Oldinroqdan lunch qilgan. Oldinroqdan bo'ladigan bo'lsa, bizda demakki a javobdagi had just eaten. Mana shu yerdagi just so'zini berilishi zamonda perfect ekanligini bildiradi. Perfect degan variant bizda yoki a ekan yoki b ekan, b bilan c o'chib ketadi. D javobda zamoni to'g'ri kelmaydi. Shunda to'g'ri javobni a deb belgilar ekanmiz. 36-testga e'tiborni qarataman. She asked text tense o'tgan zamonda want. If I wanted o'tgan zamonda to go to the cinema. Kinoteatrga borishligimni so'radi. But I in the garden the whole day. The whole day the text qo'yamiz. Kalit so'zimiz shu hisoblanadi. And all I wanted to do was butun xohlagan ishim deyapti. To go to bed. Yotishni xohladim deyapti. Demakki, u yotishni xohlashdan oldin bog'da ishlagan ekan. Ya'ni wantdan oldin bajargan harakat past perfect bo'ladi. Negativ forma bo'lmaydi. Shuning uchun d javob o'chib ketadi. Past perfect bo'lmish a javob to'g'ri javob hisoblanar ekan. Work bilan wasn't working past perfect bo'lmagani uchun noto'g'ri hisoblanar ekan. To'g'ri javobimiz a ligicha qolar ekan. E'tiborlaring 37-testni havola qilyapmiz. E'tibor bering. Don't call me until about 7:30. 7:30 gacha telefon qilmang. Bu 7:30 kelasi zamondagi vaqtga e'tibor qaratyapti. Shuning uchun demak e'tibor bering, kelasi zamon qo'yishga harakat qilamiz bu yerda. Bu javob xato hisoblanadi. Kelasi zamonga ishora qilayotgan bo'lmish yoki will bo'ladi yoki c javobdagi will, d javobdagi will not bo'lar ekan. I my homework until then. Until then perfectni kalit so'zi hisoblanadi. Then kelasi zamonga ishora qilyapti. Demak kelasi zamonda perfect qo'yishimiz kerak. Aytmoqchimanki d javob bo'lmaydi. A javobni yasalishga e'tibor bersang will not have been finished. Passivda kelish xato bo'ladi. Homework gap to'ldiruvchisi bo'lgani uchun biz passiv qo'ymaymiz, aktiv forma bo'lmish. D javobni qo'yar ekanmiz. Won't have finished. 38-testga e'tiborni qarataman. Sorry, she can't answer the phone. U telefonga javob bera olmaydi. She bath. Ayni o'sha paytda u vanna qabul qilayotgan bo'lar ekan. Shuning uchun to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan, ya'ni is having. Present continuousga ishora qiladigan so'zlar, demak, kalit so'zlar sorry hisoblanadi. Can't answer chunki bu sorry bilan can't answer uzr kechirasiz javob bera olmaydi degan gaplar kelasi zamonga emas, o'tgan zamonga emas, o'tgan zamon bo'lmishi b javobda was having had labni o'chirtashimiz. A javobdagi strukturaning yasalishi xato berilgan. Ya'ni had ni passiv formasida kelishi xato hisoblanar ekan. Ikki marta to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. Is having a bath bo'lar ekan. 39-testga qaranglar. I my foot playing tennis. Tennis o'ynayotib oyog'imni jarohatlab oldim. But now I can walk. Mana endi hozir esa men bemalol yura olaman deyotgan ekan. Demak, bu oyog'ini jarohatlaganligi o'tgan zamonda bo'lgan ekan. I ga nisbatan e'tibor beringlar, has injured qo'ymas ekanmiz. C javobdagi injured present bo'lmas ekan, pastda bo'lish kerak ekanda. Endi A javobga e'tiborni continuous formasida kelishi jarohatlash harakatini uzoq davom etishini ko'rsatayotgan ekan. Bu javob shubhali bo'lmaydi. Jarohatlash harakat qisqa vaqt bo'lgani uchun, demakki injured passive formasini qo'yar ekanmiz. 40-testga e'tibor qaratinglar. My father at his bank for 10 years. Mana for degan so'z 10 years present perfect kalit so'zi hisoblanadi. Present perfect degan variant qo'ya javob emas, o'chirib tashlashimiz C emas, va D emas, o'chirib tashlashimiz to'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Has worked. 41-testga qaranglar. I was so relieved o'tgan zamonda. Was relieved when I found my keys. Kalit topganimda shunchalik yengillik his qildim deyapti. For them all morning. All degan so'z kalit so'z hisoblanadi. Bu perfect kalit so'zi. Faqat perfectimiz o'tgan zamonda bo'lganligi uchun A bilan C o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz D bo'ladi. Nima uchun B bo'lmadi? Chunki bu passivda kelishi xato hisoblanadi. Mana bu yerda them degan so'z gap to'ldiruvchisi bo'ladi. To'ldiruvchisi bo'lganda perfect passiv qo'yishimiz xato hisoblanadi. Bu javobdagi ma'nosi kalitlarni qidirildim bo'lib qolyapti. Kalitlarni qidirildim emas, kalitlarni qidirdim deb bu javobni belgilab ekanmiz. 42-testga e'tiborni qaratamiz. At this time tomorrow future'ni bildiryapti. This time esa continuous'ni bildiradi. Future continuous degan variant bizda A javob ekan, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. Qolgan javoblarda future continuous yo'q ekan. 43-testga e'tiborimizni qaratamiz. My dictionary. Have you seen it? Have you seen present
perfectda bo'lganligi uchun demakki past gaplar bo'lmish the ijobni o'chirib tashlayman. Lug'atini yo'qotib qo'ygan ekan. Lug'atini yo'qotib qo'ygan bu ijobdagi lose doim yo'qotib qo'yganligini bildiradi. Bu ijоб bo'lmaydi. A ijobdagisi will lose endi yo'qotishni bildiradi. To'g'ri javobimiz have lost. Lug'atini yo'qotib qo'ydim, ko'rdingmi deb aytgan ekan. Present perfect qachon ishlatiladi desa, eng so'nggi bajarilgan harakat. Lug'atdagi eng so'nggi bajarilgan harakat esa uni yo'qotib qo'yganligi ekan. Shuning uchun C javob belgimiz. 44-testga e'tibor beramiz. A new hotel in the center of Tashkent for the time being. For the time being tegishlaymiz. Present continuous kalit so'zi. Present continuous bo'lgandan keyin bizda A javob o'chib ketadi, B javob o'chib ketadi. C bilan D qoladi. A new hotel bu narsa quradi emas, narsa quriladi bo'ladi. Shuning uchun aktiv forma bo'lmish D javobni o'chirib tashlaymizda C javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. 45-testga e'tibor qaratamiz. 5 days ago Mike told me that kalit so'zimiz 5 days ago o'tgan zamonda told o'tgan zamonda he would cut the grass o'tlarni kesishligini aytganida da 5 kun oldin but he it yet bu hali ham qilgani yo'q. It is mana bu is present ishora qilganligi uchun mana bu yoqqa biz demak present zamonni qo'yamizda bo'sh qoldirganlik. Present zamon qanday degan bo'lsak A javob noto'g'ri, C javob noto'g'ri, D javob ham noto'g'ri. Avvalambor yet perfect kalit so'zi ikki jihatda B javob to'g'ri bo'lar ekan. Hasn't done it yet. 46-testga e'tibor qaratamiz. I have heard the latest news tegishlaymiz kalit so'z. Odatda yangiliklar aytilganda present perfect zamonda aytiladi. The euro again yana tushgan ekan yoki ko'tarilgan ekan against the dollarga nisbatan. Yangiliklar present perfect ishlatiladi. Shuning uchun to'g'ri javobimizni biz yoki A qilamiz yoki C qilamiz. Euro tegishlaymiz birlikka nisbatan esa have emas, to'g'ri javob has fallen bo'lar ekan. 47-testga e'tiborni qaratamiz. Much of John recently tegishlaymiz. Recently present perfect kalit so'zi, present perfect degan variant esa C javob ekan. 48-test. Do you know the news? Yana news kelgan ekan. News tegishlaymiz. Newslar odatda present perfect da ishlatiladi. We the exam. Present perfect degan variant B javob ekan. Qolganlarni o'chirib tashlaymiz. 49-testga e'tibor qaratamiz. When ishlatilganda hech qachon present perfect qo'ymaslikka harakat qilishimiz kerak. Javobiga ham e'tiborim 2015-yil past simple degan so'zi, past simple so'roq olmoshni qo'yishimiz kerak. Past simple so'roq olmosh degan variant A javob ekan. Gapning mazmuniga e'tibor bering. Qachon Mike bilan Susan turmush qurgan o'tgan zamonda 2015-yilda ekan. B javobdagi ma'nosi doimo turmush quradi. Mana bu turmush qurishdan oldin C javobdagi ishora qilayotgan ekan. Has got Mike bilan Susanga nisbatan to'g'ri kelmas ekan. 50-testga e'tiborni qarataman. Juda ham oson testlardan bittasi. Mary last month nima qilib qo'yamiz? Last month qaysi zamon kalit so'zi desa, past simple kalit so'zi. Past simple degan variant A javobdagi have o'chirib tashlaymiz. B javobdagi did to'g'ri, have noto'g'ri. Were you seeing continuously kelishi shubhali. Bu ham o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz B javobdagi did you see Mary bo'lar ekan. 51-testga e'tibor qaratamiz. When nima qilib qo'yamiz? When zamon perfect hech qachon berilmaydi. Shuning uchun B javobni o'chirib tashlaymiz. Your hamster. Last degan so'zga ham e'tibor beringlar. Javoblarda kelayotgan ekan. Last degan so'z continuous kalit so'zi hisoblanmaydi. Shuning uchun A javobni ham o'chirib tashlaymiz. B javobdagisi ham to'g'ri kelmaydi, chunki last presentda berilmaydi, pastda berilar ekan. To'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. Oxirgi marta qachon sichqonchagingizni oziqlantirdingiz, ovqat berdingiz? 52-testga e'tibor qaratamiz. When the fire began at 4 a.m. o'tgan zamonda demak yong'in boshlangandan 4:00 da. Most people, ko'p odamlar in the house, people ko'plikda bo'lganligi uchun biz bunga voz qo'ymaymiz, o'chirib tashlaymiz. A javobdagisi yuz deb o'tgan zamonda o'qilardi. Aynan soat 4 degan so'z o'tgan zamonda continuous bildirar ekan. Shuning uchun C javobni o'chirib tashlab D javob to'g'ri qoldirar ekanmiz. Ma'nosi uxlayotgan edi. Kechqurun soat 4 da, kechasi soat 4 da. 53-testda when Jane phoned me, menga telefon qilgan paytida, aynan o'sha paytda men ishlayotgan edim bo'ladi. I was working. A javobdagi I used to work ishlardim. Bu odatda o'tgan zamonda ko'p marta bo'lgan ishga ishlatiladi, lekin bu to'g'ri kelmaydi, chunki Jane phone deganda men ko'p marta ishlatgan bo'lmayman. Work presentda turganligi uchun xato bo'ladi. Work ishladim bo'lmasa ekan. Aynan Jane telefon qilgan paytda men ishlayotgan edim bo'ladi. Harakat davom etayotgan bo'ladi. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 54-testga e'tibor qaratamiz. Nobody came to the meeting at 3 p.m. Soat 3 dagi majlisga hech kim kelmadi. Nobody kalit so'zimiz came past simple tense qo'yamiz. As tarjimasi because degani sababli degani Mike unutib qo'ygan ekan.
Mike qachon unutgan desa, Mike oldindan unutib qo'ygan ekan. Oldindan unutib qo'ygan bo'lsa, had forgotten bo'lar ekan. Hech kim kelmadi, o'sha kelmasidan oldin aytishni unutib qo'ygan ekan, shuning uchun had forgotten bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz B hisoblanadi ekan. 55-testga e'tibor qaratamiz. When we came to live in Europe, my mother couldn't work as a nurse. Yevropaga kelganimizda oyim ishla olmadi. O'tgan zamonda kelayotgan gaplar. Because she the state examination yet dumaloq qo'yamiz. Yet perfectni kalib so'zi. Faqat perfectni pastini qo'yar ekanmiz. Past perfect degan variant bizda ikkita ekan, yoki A yoki D. Imtihonni o'tish jarayoni davom etmaydi, qisqa harakat bo'lganligi uchun A javobni o'chirib tashlaymiz, B javobni belgilar ekanmiz. Hadn't passed, imtihonda hali o'tmagan edi. 56-testga e'tiboringizni qaratamiz. Juda oson testlardan bittasi. By the time dumaloq qo'yamiz. Perfectni kalib so'zi, began tense qo'yamiz. Past, demakki perfectni pastni qo'yamiz. Past perfect degan variant esa bizda had already been bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz C ekan. 57-testga qaranglar. In 2006 yil kalib so'zimiz o'tgan zamonda, Honda Motor Corporation presented o'tgan zamonda the world with Z1, a robot different from any other Z until then. Until then dumaloq qo'yamiz. Until o'zi perfect kalib so'zi, then esa past bo'ladi. Demak, past perfect degan variant D javobni belgilar ekanmiz. 58-test. When John found Jane topganida, he could see that, u ko'rdi. U ko'rishidan oldingi harakat past perfect bo'ladi. Past perfect harakatimiz esa to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Present perfect emas, o'chirib tashlaymiz. C javobiga e'tibor bering. Haddan keyin to, to'dan keyin fry fe'lni birinchi formasi kelish kerak, ikkinchi, uchinchi formasi kelishi xato. B javobi zamon to'g'ri kelgan, o'chirib tashlaymiz. D javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. Qarasa yig'lagan ekan. 59-testga e'tibor qaratamiz. By analyzing historical and current data, ma'lumotlarni tekshiradigan bo'lsak, meteorologists can predict, can dumaloq qo'yamiz, predict qo'yamiz. The number of tsunamis that predict o'zidan keyin willni talab qiladi. Shuning uchun will degan variant bizda ikkita ekan, A yoki D. B bilan seni o'chirib tashlaymiz. Perfect kalib so'zlari yo'q. Shuning uchun A javobni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz will appear bo'lar ekan. 60-testga e'tibor qaratamiz. Jane there for 2 years. For 2 years dumaloq qo'yamiz. Perfect kalib so'zi by the end tense qo'yamiz. This month bu future kalib so'zi. Demak, future perfect degan variant bizda D javobdagi will have been working bo'lar ekan. 61-testga e'tibor qaratamiz. The new chairman, yangi boshliq yesterday. Yesterday tense qo'yamiz. Past simple degan so'zi, past simple bo'lmish. B javobi o'chib ketadi, C javobi o'chib ketadi. Was elected tanlandi. D javobdagi elected tanladi. Boshliq tanlanadi, past simple bo'lgani uchun D javobini o'chirib tashlab A javobni belgilar ekanmiz. 62-testga e'tibor qaratamiz. The car with soapy water at the moment. At the moment dumaloq qo'yamiz. Continuous bo'lganligi uchun biz B ni qoldiramiz va C ni qoldiramiz. A ni o'chirib tashlaymiz va D ni o'chirib tashlaymiz. B javobdagi ma'nosi mashina yuvyapti. C javobdagi ma'nosi mashina yuvilyapti. Mashina passivda bo'ladi, yuvilishi. Shuning uchun C javobni belgilar ekanmiz. 63-testda I this wonderful film when I was 16. Was dumaloq qilamiz, when takes qilamiz. O'tgan zaman ishora qiladi. Men bu kinoni ko'rgan edim bo'lsa, to'g'ri javobimiz so bo'lar ekan. Past simple deb qo'yar ekanmiz. Presentlar bo'lmish A bilan C o'chib ketadi. B javobdagi va ikkita xatolik bor. Birinchisi passivda kelish xato, ikkinchisi perfectda kelish xato. Chunki perfect alomatlari yo'q bu yerda. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Ikki marta o'chirib tashlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, keyingi yangiliklarni kutib turinglar. Testlarimiz bepul. Bundan unumli foydalaninglar.